O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Abdurahmonovning Samarqand Davlat Universiteti doktorantlari hamda professor o'qituvchilari bilan uchrashuvi har qanday rasmiyatchilikdan xoli samimiy ruhda bo'lib o'tdi. Ilmiy tadqiqotchilarni qo'llab-quvvatlash, ularni moliyalashtirish, izlanuvchilarga har tomonlama imkoniyatlar yaratish maqsadida Samarqand Davlat Universiteti rektori professor Oliy Majlis Senati a'zosi Rustam Xolmurodovning tashabbusi bilan O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Abdurahmonov Samarqand Davlat Universiteti doktorantlari va tadqiqotchilar bilan uchrashuv o'tkazdi. Doktorantlarimizda fikrlar bor, ularni ham hech kim eshitib ko'rmayapti. Shuning uchun ochiq muloqot qilamiz. Har bir odam bersa qaysi yo'nalishda? Birinchidan, universitet bo'ladigan mening maqsadim ilmiy tadqiqotni rivojlantirish. Qancha ko'p grant bersak, Innovatsion rivojlanish vazirligi prezidentimiz topshiriqlari shuncha bizga o'zimizga yaxshi. Uchrashuv savol-javob va muhokamalar tarzida davom etdi. Samarqand Davlat Universiteti doktorantlari va professor o'qituvchilari o'z loyihalarini taqdim etish bilan bir qatorda yangi loyihalar yutish, ularni amaliyotga tatbiq etishdagi o'zaro hamkorlik va boshqa masalalar yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javob oldilar.